Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, sizlar bilan yana men Murod Muqimov. Bugun sizlarga yana bir ajoyib mahsulotlarni tavsiya qilamiz. Azizlar, eng yaxshi kompyuter, eng arzon va sifatli kompyuter olmoqchi bo'lganlar uchun bu videoni tayyorladik. Hozir videorolik davomida Samo Techno firmasida sotiladigan kompyuter narxlari bilan tanishtirib o'tamiz. Turganlaringizda mana sizlarni narx-navolar bilan tanishtirib o'tishga harakat qildik. Azizlar, to'liqroq ma'lumotlarni pastda murojaat uchun telefon nomerlar qo'yganmiz. Bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Azizlar, manzillar ham yozilgan. Kelib, o'zingiz xohlagan kompyuter, ya'ni ofisni kompyuter, noutbuk, monoblok, printer, xohlagan narsaga zakaz berishlaringiz mumkin. Onlayn zakazlar ham qabul qilinadi. Pastdagi telefon nomerlar orqali murojaatlar qilasizlar. Azizlar, to'lovlarga keladigan bo'lsak, to'lovlar siz xohlagan usulda. Yana bir yaxshi narsani, aksiyani aytib o'tamiz. Azizlar, bizning YouTube'dagi Elmurod Muqimov kanalidan nomer olganliklaringiz aytsalaringiz, sizlar uchun bonuslar ham qilib berishadi. E'tiborlar uchun rahmat, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.